Hali yangi narsa olsa, maqtanaveradigan bolalar bo'ladi, bilasan. Original deb olib, oldimga kelib turib, "Soating nechi pul?" deydi. Men 200 ming so'mga olganman просто. O'zi undan ham qarang, telefondan qarayman har doim desam, meniki mana 300 dollarlik ekan. Подарка qilishdi. 300 dollar, original ekan. Nima bo'pti u 300 dollar? 10 minut oldinga jildirib olaman, sendan 10 minut oldin soat 3 bo'lganini bilaman. Qalay, Elon Muskda ham yo'q unaqasi. Men ham qo'limga devorga taqiladigan soat taqib olmaganman. Yo qum soat emas qo'limdagi. Oddiy soat. Ikkovimizniki ham bir xil vaqt ko'rsatdi. Yo'q, mana yangi ustoz olsa so'rasin deb turib, hali o'zi aytmasdan mana qilaveradi yangi ustoz. Yo'q, mana to'g'rilab u yoq bu yoq. Hali ko'chada yursa, anaqa qilib yursa, odamlar qo'tirib bor ekan, mana bolani belada deb o'ylamasin deb so'raysiz, ha, yangi oldingmi siz? Yangi oldim, ha. Narxini maqtanmay qo'y, 700 mingga oldim deb. O'quv markazida ham gap. Sen o'quv markazida o'qiding ingliz tilida, ha? Men ham mana o'quv markazida o'qiyapman, bizniki qimmatda. Bizda ham 3 oyda o'rgatadi-yu, lekin qimmat. Men hujrada o'qiyapman. Meniki ham o'quv markazida, просто arzonroq edi.